Bismillahirrahmanirrahim. Tövende okuyduğumuz Şeyh Muhaddis Muhammed Nasiruddin Albani'nin Salatun Nebi namı kitabı. Yani Peygamber aleyhisselamның namazı. Tekbirden salamgacha. Bəyni sen görüp turğunundek Resulullah'ның namazı. Resulullah'daki namaz okuş kaidesi. Nihayet şefkatlik ve mehriban Allah'ның ismi bilen başlayman. Barlıq hamdu sana Allah'a xasdır. Birinci, kıblege yüzleniş. Birinci, namoz o'qimoqchi bo'lgan kishi nada bo'lishidan qat'iy nazar farz namozdimi, nafli namozdimi o'xshashlar qiblaga oldini qiladi. Qiblaga yuz keltirish namozning rukunlaridan biridir. Qiblaga yuzlanmasdan o'qilgan namoz durust bo'lmaydi. Ikkinchi, qo'rqinch namozi o'quvchi bilan shiddatli urishdagi kishidan namozda qiblaga yuzlanish sharti soqit bo'ladi. Kabaga yuz keltirishga imkoni yo'q kasal yoki kema, mashina, aeroplan qatorliq qatnash vositalarida safar qilayotgan kishi namoz vaqtining chiqib ketishidan ansirsa, bu turdagi kishilardan Kabaga yuzlanish soqit bo'ladi. Uloqliq holda yoki boshqa qatnash vositasi qatorliqlar bilan safar qilgan kishi nafl namozlarni va vitr namozini o'qisa, ulardan Kabaga yuzlanish soqit bo'ladi. Bu kishilarning Allohu akbar deb namozga kirish takbir aytilganda mumkin bo'lsa Kabaga yuz keltirib shunday qilishi mustahabdir. Shuningdek, keyin qatnash vositasi qaysi yo'nalishga maqam bo'lishidan qat'iy nazar shu yo'nalishga qarab nafl va vitr namozini almashtiraveradi. Uchinchi, Kabani o'z ko'zi bilan ko'rgan har qanday kishining Kabaning dal o'ziga yuz keltirishi farz. Ammo Kabani ko'ra olmaydigan kishi uchun Kabaning yo'nalishiga yuz keltirishi farz. Kabadan boshqa tarafga yuzlanib namoz o'qigan kishining hukmi. Quyoshning o'rniga to'sqinlik qiladigan bulut yoki qorong'ulik degandek boshqa sabab tufayli qiblaning yo'nalishini tepishga tirishchilik ko'rsatgan bo'lsa-mu, qibladan boshqa tarafga qarab namoz o'qib qolgan bo'lsa, namozi durust bo'ladi. Qayta o'qish kerak emas. 5. Kishi namoz o'qiyotganda ishonchli biri kelib, uningga qibla yo'nalishini eskartsa, namoz o'quvchi darhol qiblaga yuzlanishi kerak. Uning bu namozi durust hisoblanadi. 2. Qiyomda turish. Namoz o'qimoqchi bo'lgan kishining o'rtirib namoz o'qishi namozning rukunlaridan biridir. Biroq qo'rqinch namoz o'qigan yoki shiddatli urishdagi kishining uloq qatnash vositasi ustida turib namoz o'qishi durust. O'rtirishga qurbi yetmagan kasal o'ltira olsa namozni o'ltirib o'qiydi. O'ltirishdan ojiz kelsa namozini yetib turib o'qiydi. Nafl namoz o'qigan kishi xohlasa nafl namozlarini aeroplan, poyezd, mashina, kema deganda qatnash vositasida yoki uy yoki masjid degandek o'rinlarda o'ltirgan holda o'qisa durust. Bunda kishi ruku va sajdada beshi bilan ishorat qiladi. O'xshashla kasal kishimi ruku va sajdada beshi bilan ishorat qiladi. Biroq har ikki ahvolda sajdada rukuga qaraganda beshini bakroq egadi. O'ltirib namoz o'qigan kishining sajda qilgan yerga egiz bir narsani qo'yilib, uning ustiga sajda qilishi durust emas. Halbuki bu kishi yuqorida aytganimizdek sajdada beshini rukuga qaraganda bakroq egadi. Kema aeroplanda qanday namoz o'qiladi? Kemada farz namoz o'qish durust. Shundaqla aeroplanda farz namoz o'qish durust. Kema va aeroplanda farz namoz o'qigan kishi suvga tushib ketishdan yoki yiqilib tushishdan qo'rqsa, namozni o'ltirib o'qisa bo'ladi. Vaqt qirib ketgan yoki bedeni ojizlashib ketgan kishi o'rtirib namoz o'qiganida biror tayanchqa yoki asa degandek narsalarga yo'linib turib namoz o'qishi durust. Qiyom bilan o'ltirishni birlashtirish. Kechilik namozni, tahajjud namozini sababsiz holda o'rtirib yoki o'ltirib o'qishga bo'ladi. Namozning bir qismini o'rtirib, bir qismini o'ltirib qilish durust. Bundaq kishi namozni o'ltirib o'qiydi va qiroat qiladi. Rukuga berishdan oz mezgil avval o'rnidan turadi. Qolgan oyatlarni o'rtirib o'qiydi. Ondan ruku va sajda qiladi. Ikkinchi rakatni buning o'xshash holatda o'qiydi. O'ltirib namoz o'qigan kishi namozni badashgan, choz qurgan holatda o'qiydi va yoki qanday holatda o'ltirsa, rohatlanadigan bo'lsa, shu holatda o'ltiradi. Oyoq kiyib namoz o'qish. Oyoqsiz holatda namoz o'qishga bo'lganidek, er bo'lsin, ayol bo'lsin, oyoq kiygan holatda namoz o'qisa bo'laveradi.
Ba'zi oyoqsiz holatda, ba'zi oyoq kelgan holat namoz o'qishda qaysi o'ng kelsa shu şekilde namoz o'qish texmo afzaldir. Ya'ni oyoqni kiymay namoz o'qish qulay bo'lsa, oyoqni kiymay o'qish afzal, oyoqni kiyib o'qish qulay bo'lsa, kiyib o'qish afzal. Namoz o'qiganda zo'rmi-zo'r oyoq kiyib olishga, shundoqla putida oyog'i bo'lsa, silib o'tmaslikda texmo osonchilik bo'lsa-mu, zo'rmi-zo'r silib o'tishga bo'lmaydi. Namoz o'qish uchun oyog'ini solganda, oyog'ini o'ng tarafiga qo'yishga bo'lmaydi. So'l tarafida namoz o'qiydigan boshqa biri bo'lmasa, oyog'ini so'l yoniga qo'ydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning kelgan sahih buyruq asosan, agar so'l yonida namoz o'qiyotgan kishi bo'lsa, oyog'ini putlarining orasiga qo'ydi. Bu yerda zil bir masalada to'xtalmoqchiman. Namoz o'quvchining oyog'ini oldiga qo'yib olishi bo'lmaydi. Bu ko'pchilik namozxon sal qaraydigan adabdir. Ba'zi kishilarning oyog'iga yuzinib namoz o'qiyotganligini ko'rasiz. Munbarning ustida namoz o'qish. İmamның kishilarga namozni o'rgatish maqsadida munbar va shunga o'xshash bir joyda namoz o'qishi durust. Buni maqsad qilib namoz o'qirgan imom munbarning ustida qiblaga yuzlanib turib Allohu akbar deb takbir o'qib, qo'llarini ko'tarib namozga kiradi. Qur'on qiroat qiladi, ruku qiladi. Ondan sajda qilish uchun qiblaga oldin qilgan holatda keyinchilab munbardan tushib, yerga sajda qiladi. Ondan ikkinchi rakatni o'qish uchun munbarga chiqib, namozning boshqa rakatiga o'xshash davomlashtiradi. Sutraga yuzlanib va unga yaqin turib namoz o'qish farz. Sutra deyarlik kamida 40-50 cm egizlikki yoki tuyruk yoki tam degandek jisim. Namozni sutraga yuzlanib o'qish farz. Namoz o'qigan yerning masjid yoki boshqa yer bo'lsin, cho'ng yoki kichik o'rin bo'lsin, o'xshashlar namozni sutraga yuzlanib o'qish farz. Chunki payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Oldinga sutra qo'ymasdan namoz o'qima. Namoz o'qiyotganingda hech kimning oldingda o'tishiga yo'l qo'yma. Oldingdan ching tursa uning bilan urush. Chunki uning bilan al-qarin degan shayton billa. La tusalli illa ila sutra va la tada ahadan yamurru bayna yaday. Fa in aba falyuqatilhu fa inna ma'ahu al-qarin." Rawahu Ibn Hazima bi sanatin jayyid. İmam İbn Huzayma yaxshi sanad bilan rivoyat qilgan. Namoz sutraga yaqin turish farz. Chunki payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning buyrug'i. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam namoz o'qib sajda qilgan o'rin bilan oldingi tomning orasida bir qo'y o'taligidekla orliq bo'ladi. O'shunda qilgan kishi sutraga talab shariat qilingandek yaqin turgan hisoblanadi. Shuni deyishim kerakki, Suriya va yoki boshqa o'lkalarda masjidlarda namoz qilgan kishilar masjidning o'ttirisida turib olib, tomdan yoki tuyruk sutra degandek to'siqlardan yiroq holat namoz o'qishni ko'rdim. Bu payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning buyruqlarini xabarsiz qilishdan boshqa narsa emas. Sutraning egizligi. Sutra kamida yerdan 1 yoki 2 g'ir egizlikda bo'lishi lozim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bu vaqtda bunday degan: "Sizlardan har kim oldiga tuga egarining orqasichilik egizlikka bir narsa qo'yib namoz o'qisin. Iza wada'a ahadukum bayna yadayhi misla mu'khiratir rahli falyusalli." فلا يبالي من مر وراء ذلك. Muslim. Bu hadis sutra uchun yerga siziq sizishning sutraning o'rnini ola olmaydiganligini ko'rsatadi. Sutra uchun yerga siziq sizish to'g'risida kelgan hadislar zaifdir. Sutraga udul yuzlanadi. Chunki sutraga yuzlanib namoz qilish buyruq ochiq buyruqdir. Sutraning dal o'rtasiga yuzlanishdan qochib sutraning o'ng yoki so'l tarafiga yuzlanib turilishga kelsak, bu payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning kelgan emas. Yerga qadalgan tayoq degandek narsaga, daraxtga, tuyrukka, tushki ustida yotgan yoki ustiga yotgan yepib olgan ayolga va yoki tuga degandek ulug'iga yuzlanib turib namoz o'qish durust. Qabriga yuzlanib namoz o'qish harom. Qabrlarga yuzlanib namoz o'qish qat'iy durust emas. Mayli, u qabri payg'ambarlarning qabrisi bo'lsin yoki boshqalarning qabrisi bo'lsin, o'xshashi durust emas. Haram masjidi bo'lgan taqdirdami namoz o'qiyotgan kishining oldidan o'tish harom. Namoz o'qiyotgan kishining oldida sutra bo'lsa, sutra bilan uning orasidan o'tish durust emas. Bu jihatda haram masjid bilan boshqa masjidlarning orasida hech bir farq yo'q. Namoz o'qiyotgan kishining oldidan o'tishning durust emasligi to'g'risida hammasining hukmi o'xshash. Chunki payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bu vaqtda bunday degan: "Namoz o'qiyotgan kishining oldidan o'tgan kishi o'ziga yuklanadigan gunohni bilsa edi, 40 yil yoki oy yoki kun aniq kelmagan. 40 saqlaydigan ish bo'lsa-mu, uning oldidan o'tmagan bo'ladi. Law ya'lamul marru bayna yadayil musalli mada alayhi lakana an yaqifa 40
خيرا له من أن يمر بين يديه. İmam Buxari ve Müslim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin tavaf kılınған meydanның bir tarafida kishilar oldida o'tib turgan holatda oldiga sutur qo'ymasdan namoz o'qishlik to'g'risi kelsak, Rasululloh bilan u zot sajda qilgan joyning orasidan hech kim o'tmaganligi uchun bu hadisni haramda namoz o'qiyotgan kishining sajdagohining ishidan kesib o'tishga dalil qilish to'g'ri emas. Haram masjidida bo'lgan taqdirdami namoz o'qiyotgan kishining oldida o'tgan kishiga to'sqinlik bo'lish farz. Namoz o'qiyotgan kishi o'zi bilan sutrasining yoki sajdagohining orasidan hech kimning o'tishiga yo'l qo'ymaslik lozim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bu vaqtda bunday degan: "Oldinga sutur qo'ymasdan namoz o'qima. Namoz o'qiyotganda hech kimning oldinda o'tishiga yo'l qo'yma. Oldindan o'tish uchun tursa, uning bilan urush. Chunki uning bilan shayton billa. La tusalli illa ila sutra va la tada ahadan yamurru bayna yadayk. Fa in aba falyuqatilhu fa inna ma'ahu qarin." Ravahu İbn Huzayma bis senedin ceyyid. İmam İbn Huzayma yaxshi sanad bilan rivoyat qilgan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yana bundoq degan: "Biringlar oldiga kishilarga nisbatan sutur bo'lg'idek narsani qo'yib namoz o'qiyotganda, boshqa biri oldinglardan o'tmoqchi bo'lsa, uning maydasidan keyniga ittirsin. Agar o'tish uchun ching tursa, uning bilan urishsin. Chunki u shaytondir. İza salla ahadukum ila shay'in yasturuhu minan nas فأراد أحد أن يجتاز بين يديه فليدفعه فإن أبى فليقاتله فإنما هو شيطان. رواه البخاري ومسلم. Yani bir rivayette mundaq kelgan: "Biringlar oldiga kishilarga nisbatan suturi bo'lg'idek narsani qo'yib namoz o'qiyotganda, boshqa biri oldinglarda o'tmoqchi bo'lsa, qo'lidan kelishicha uning qarshi ko'rsatsin. O'tish uchun tursa, uning bilan urishsin. Chunki u shaytondir. إذا كان أحدكم يصلي فلا يدع أحدا يمر بين يديه وليدرأ ما استطاع فإن أبى فليقاتله فإنما هو الشيطان." Ravahu İbn Huzayma. Yani bir rivayette bundoq kelgan: "Biringlar namoz o'qiyotganda oldidan bir narsa o'tmoqchi bo'lsa, uni to'ssin. Yana o'tmoqchi bo'lsa, uni yana to'ssin. Yana o'tmoqchi bo'lsa, uni bilan urishsin. Chunki u shaytondir." إذا مر بين يدي أحدكم شيء وهو يصلي فليمنعه فإن أبى فليمنعه فإن أبى فليقاتله فإنما هو شيطان. رواه البخاري. Namoz o'qiyotgan kishi oldidan o'tmoqchi bo'lganni odam yoki hayvonni to'sish uchun oldiga minish. Namoz o'qiyotgan kishining hayvon yoki kichik bola qatorliq diniy amallarga taklif qilinmaydigan oldidan o'tmoqchi bo'lsa, uni to'sish uchun bir qancha qadam oldiga minishi durust. Namozni buzadigan ish. Namoz o'qiganda oldiga sutur qo'yishning ahamiyatlaridan biri, sutura namoz o'qiyotgan kishining oldidan boshqalarning o'tishiga to'sqinlik bo'ladi. Namozni sutura qarab o'qimagan kishining boshqalar uning oldidan o'tishiga to'sqinlik bo'lish imkoniyati bo'lmaydi. Suturasiz namoz o'qigan bundoq kishining namozi bo'yiga yetgan ayol kishining, eshakning yoki qora itning oldida o'tish sababli buzilib ketadi. 3. Niyat qilish. Namoz o'qimoqchi bo'lgan kishi o'zi o'qimoqchi bo'lgan namozga niyat qilishi, o'qimoqchi bo'lgan namozi dilida aniq bo'lishi shart. Masalan, peshin yoki asr namozining va yoki boshqa namozning farzini yoki sunnatini o'qimoqchi bo'lgan kishi shu namozga dilida niyat qilishi kerak. Niyat namozning bir sharti yoki rukunidir. Niyatni tilda aytish sunnatga bid'atdir. İmamlarga taqlid qilgan mazhab olimlaridan hech kim niyatni tilda aytishni targ'ib qilmagan. 4. Takbir. Ondan Allahu akbar deb namozini boshlaydi. Allahu akbar deb namoz boshlash namozning farzlaridan biri hisoblanadi. Bu vaqtda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bundoq degan: "Namozning ochqichi tahorat. Har qanday dunyoviy gap so'z, sharkatni harom qiladigan ish Allahu akbar deb takbir aytish orqali namozga kirishdir. Oxirlashishi taslim, ya'ni assalomu alaykum deb ikki tarafga salom berishdir. Miftahus salati at-tuhur va tahrimuha at-takbir va tahliluha at-taslim." Ravahu Abu Dawud va Tirmizi. Namozdagi har qaysi o'rinlardagi takbirni aytganda ovozini ko'tarmaydi. Ammo imom namozdagi takbirlarni ovozini ko'tarib turib aytadi. İmamning kasal yoki ovozining qisq bo'lishi yoki jamoat sonining ko'p bo'lishi sababli hojat tug'ilsa, imomning takbirini muazzin jamoatga yetkazib bersa durust. İmomga iqtido qilib namoz o'qigan kishi imom Allohu akbar degandan keyin Allohu akbar deydi.
Tekbir aytqanda qo'llarni ko'tarish va buning shakli. Namoz o'qigan kishi namozdagi har qaysi o'rinlarda takbir aytsa, qo'llarini takbir bilan ko'tarishimi yoki takbirdan avval ko'tarishimi va yoki takbirdan keyin ko'tarishimi o'xshashli durust bo'lib, bu uchli xil ahvol sunnatda mavjud. Takbir aytib qo'llarni ko'targanda barmoqlar orasini jutlab olmasdan barmoqlarning oraliqi ochiq holatda ko'tariladi. Qo'llarni mo'rining barobarida ko'taradi. Ba'zida qo'llarining uchini quloqning yumshuqligining barobarigacha izrak ko'taradi. Shundaq deymanki, bosh barmoqni quloq yumshuqligiga tekkizishning sunnatda hech qanday o'rni yo'q. Bu menga ko'ra shaytondan kelgan vasvasasining sabablaridan. Namoz boshlash takbiridan keyin ikki qo'lning holati. Takbirdan keyinla o'ng qo'l so'l qo'lning ustiga qo'yib, qo'l bog'lab turadi. Bu payg'ambarlarning namozdagi holatidir. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam sahobalariga mushundaq qilishni buyurgan. Namozda ikki qo'lni ikki yonga sangaltib turish durust emas. O'ng qo'lning olqini so'l qo'lning dumbisiga, beshiga va so'l bilakka tegishib turadi. Ba'zida so'l qo'l o'ng qo'lning barmoqlari bilan qamallab tutiladi. Qo'lni qamallab turish bilan qo'yib turish, ya'ni bir necha barmoq so'l bilakni qamallaydi, o'ttirdagi bir necha barmoqlar bilak ustida qo'yib turiladi. Ning yaxshi ekanligini ilgari surgan bir qism keyingi zamonlardagi ulamolarning bu ko'z qarashining shariatda asosi yo'q. Qo'llar faqatla ko'krak ustiga qo'yiladi. Bu erlar bilan ayollarga o'xshash. Deymanki, qo'llarning ko'krakdan boshqa yerga, ya'ni kindik ostiga yoki kindik ustiga qo'yilish to'g'risidagi ko'z qarash ya zaif edishga asoslangan ko'z qarashdir yoki dinda asosi yo'q ko'z qarashdir. O'ng qo'lini beliga qo'yib turish durust emas. Namozdagi xushu va sajdaga qarab turish. Namoz xushu bilan o'qilishi, uning xushuiga ta'sir ko'rsatgan naqish va bizaq qatorliq har qanday narsalardan yiroq turish kerak. Tomoq tayyor bo'lganda yoki cho'ng kichik tartib hisob turgan holatda namoz o'qishga bo'lmaydi. Namozda qiyomda o'tirganda sajda qiladigan o'ringa qarab turadi. Namoz o'qiyotganda o'ng so'l qarashga bo'lmaydi. Chunki namozda o'ng so'l qarash shaytonning bandining namozini o'g'irlab ketganligidan bo'ladi. Namozda osmon qarash durust emas. Istiftah duosi, qiroatdan avvalgi namozni boshlash duosi. Ondan banda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'qigan ba'zi duolarni o'qiydi. Bu vaqtda ko'plagan duolar bor bo'lib, bu duolarning eng mashhurlaridan biri bunu duodir. Subhanaka Allahumma va bihamdik va tabarak ismuk va ta'ala jadduk va la ilaha g'ayruk. Subhanaka Allahumma va bihamdik va tabarak ismuk va ta'ala jadduk va la ilaha g'ayruk. Rawahu ahlus sunan va sahahahu al-Albani fi Sahih at-Tirmizi va Sahih Abi Dawud. Namazda bu duo bilan boshlash to'g'risida payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning buyruq kelganligi uchun namozni bu duo bilan boshlash kerak. Qiroatdan ilgari o'qiladigan boshqa duolarni ko'rmoqchi bo'lgan kishi Albanining Rasulullohning namozi nomli kitobiga va boshqa kitoblarga murojaat qilsin. Qur'on qiroat qilish. Ondan a'udhu billahi minash shaytonir rojim, bismillahir rohmanir rohim deb shaytondan panoh tilaydi. Buni deyish farz bo'lib, buni demagan kishi gunohkor bo'ladi. Ba'zi chaqda a'udhu billahi minash shaytonir rojim min hamzihi va nafthihi va nafsihi deyish sunnat. Rawahu Tirmizi, Abu Dawud, Ibn Majah va Ahmad. Ba'zi mundaq deyildi. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaytonir rojim min hamzihi va nafthihi va nafsihi. Ondan mayli sura Fatiha oshkor qiroat qilingan, mayli yoshirin qiroat qilingan namozning har qandig'ida Bismillahir rohmanir rohim deydi. Sura Fatihani o'qish. Ondan sura Fatihani Bismillahir rohmanir rohim bilan qo'shib o'qiydi. Namozda sura Fatihani o'qish farz. Sura Fatiha o'qilmasa namoz durust bo'lmaydi. Arab bo'lmaganlar bu surasini yodlashi lozim. Sura Fatihani yodlay olmagan kishi namozda sura Fatihani o'qishning o'rniga mundaq deyishi yetarli. Subhanallohi valhamdulillahi va la ilaha illalloh vallohu akbar va la havla va la quvvata illa billah. Sura Fatihani o'qiganda oyatma-oyat o'qiydi. Har oyatdan keyin to'xtaydi. Masalan, Bismillahirrohmanirrohim deb to'xtaydi. Ondan Alhamdulillahi robbil alamin deb to'xtaydi. Ondan Ar-Rahmanir-Rahim deb to'xtaydi. Suraning oxirigacha mushkil shaklda o'qiydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning
Her qandaq qiraati mushundaq edi və ayətning oxirida to'xtaydi. Oyatlarning bir-biriga munosabati bo'lgan taqdirdami, bir oyatning oxirisini boshqa oyatning boshi bilan qo'shib o'qimaydi. Sura Fatihadagi Maliki deb o'qisimi, Maliki deb o'qisimi durust. İmamga iqtido qilgan kishining Sura Fatihani o'qishi. İmam Sura Fatihani mayli oshkora o'qisin yoki maxfiy o'qisin, imomga iqtido qilib namoz o'qishining o'xshashla Sura Fatihani maxfiy o'qishi farz. İmam Sura Fatihaning tugatgandan keyin qisqa muddat turgan muddatda garchi Sura Fatihadan keyin bir muddat turilishning sunnat o'rni yo'qligini bilsakmi, imomga iqtido qiluvchi yana Sura Fatihani o'qish kerak. Sura Fatihadan keyingi qiroat 4 rakatlik farzning namozning dastlabki 2 rakatida Sura Fatihadan keyin boshqa bir sura yoki bir qancha oyat o'qish jinoza namozida o'xshash sunnat. Safar, yo'tal, kasallik yoki kichik bolaning yig'lab ketishi sababli Fatiha surasidan keyin ba'zi uzun, ba'zi qisqa suralarni o'qishga bo'ladi. Qiroat namozlariga qarab farqli bo'ladi. Masalan, bomdod namozi boshqa namozlarga qaraganda qiroati eng uzun bo'lgan namozdir. Qiroatning uzunligi nuqtasidan bomdod namozidan keyin peshin namozining qiroati uzun, uningdan qolsa asr namozi, uningdan qolsa tun namozining qiroatidir. Boshqasiga qaraganda shom namozining qiroati eng qisqa bo'ladi. Kecha tahajjud namozining qiroati boshqa har qanday namozdan uzun bo'ladi. Namozning birinchi rakatining qiroatini ikkinchi rakatining qiroatidan uzunroq o'qish sunnat. 4 rakatlik farz namozlarning oxirgi 2 rakatining qiroatini boshdagi 2 rakatning yarmiga teng kelgudek shaklda qilish kerak. Namozning har rakatida Sura Fatiha o'qish. Namozning har bir rakatida Sura Fatihani o'qish farz. 4 rakatlik farz namozning oxirgi 2 rakatida ba'zida Sura Fatihadan keyin boshqa so'zlarni o'qish sunnat. İmamning sunnatda bayon qilganidan uzun qiroat qilib olishi durust emas. Chunki bundoq qilish imomga iqtido qilgan yashanganlarga, kasalga, bolasi bor ayolga yoki ehtiyoji bor biriga og'ir keladi. Bomdod namozining farzining, jumaning namozining, ikki hayit namozining, istisqo namozining, kusuf namozining qiroati oshkora o'qiladi. Shundaqla shom va xuftan namozining oldingi 2 rakatdagi qiroatimi oshkora o'qiladi. Peshin va asr namozining hamma rakatdagi qiroat, shundaqla shomning oxirgi 1 rakatining, xuftanning oxirgi 2 rakatining qiroati maxfiy o'qiladi. Qiroati maxfiy o'qiladigan namozlarda imomning ba'zida jamoatga oyatlarni anglatqidek darajada o'qishi durust. Vitr va kechilik namozga tahajjudga kelsak, bu namozlarda qiroatni ba'zida maxfiy, ba'zida oshkora qilishga bo'ladi. Qur'onni tartil bilan o'zini to'xtatib, asta o'qish. Qur'onni aldirab siz o'qimasdan tartil bilan aldirmay o'qish sunnat. O'zi va boshqalar har bir harfni aniq farq etadigan darajada aniq o'qish kerak. Shundaqla Qur'onni chiroyli ovoz bilan o'qish kerak. Qur'onni o'quvchi tajvid olimlari o'tirib qo'ygan tajvid qoidasi bilan o'qishi kerak. Shu Qur'onni naqshkashda g'ingshib bid'at shaklda o'qish va naqshlarning melodiyasida o'qish durust emas. İmomga tuzitish berish. İmom qiroatda ezib ketsa, shundaqla xato o'qisa, imomga iqtido qilib namoz o'quvchi imomga u ezib ketgan oyatni to'g'ri o'qib berish orqali tuzitish berishi shariatda belgilangan. 6. Ruku qilish. Qiroatni tugatgandan keyin nafas olib chiqargudek muddat turib oladi. Ondan namozga kirish takbirda ko'targanidek ikki qo'lini barmoqlarini yem jupla olmasdan ko'tarib, olqinini qiblaga qaratib, qo'llarini mo'risining barobarida, ba'zida barmoq uchi quloq yumshoq barobar kelgudek darajada ko'taradi. Qo'llarini ko'tarishdan ilgari yoki ko'tarish bilan birga yoki ko'targandan keyin Allohu akbar deb takbir aytadi. Takbir aytish farz. Ondan ruku qiladi. Rukuni ondan butun bo'g'imlari joyiga tushgudek darajada qiladi. Bu farzdir. Rukuda qo'llari bilan sizni qamallab tutib turadi. Bu holatda barmoq oraliqlarini ochib sizni qamallab tutadi. Rukuda dumbisini egib tuz turadi. Turish shakli dumbisiga chinida degandek asablarda suv qo'yilsa, suv to'kilib ketmagudek darajada tuz turadi. Gavdasi yer bilan parallel holatda 90 gradus egilib turadi. Ruku holatida beshini yerga sangaltib olishmi yoki egil ko'tarilishmi bo'lmaydi. Beshini dumbisi bilan bir tekshilikda tutadi. Jaynaklarini biqinidan yiroq tutadi. Rukuda 3 qatim yoki 3 qatimdan ko'p Subhana robbiyal azim, Subhana robbiyal azim,
Subhan Rabbiyal Azim deydi. Ravahu Ashab Sunan ve Ahmed. Rukuda kamida mushu zikrni o'qisa yetarlik bo'ladi. Rukuda qilinadigan buningdan boshqa duolarim bor bo'lib, ularning ba'zi uzun, ba'zi o'rtahol, ba'zi qisqadir. Bu duolar uchun Payg'ambar alayhissalomning namoz o'qish shakli nomli kitobning 132-betiga qarang. Namozning farzlarining miqdorini bir-biriga teng kelgudek shaklda o'rinlash. Namozning farzlarining miqdorini uzunlik muddati jihatda bir-biriga teng kelgudek shaklda o'rinlash sunnat. Shu vajdan rukudan turib o'ri turishni, sajdani va ikki sajda orasidagi o'ltirishni miqdor jihatda bir-biriga teng kelgudek shaklda qiladi. Rukuda va sajdada Qur'on o'qish durust emas. Rukudan turish. Andin rukudan turish kerak. Bu farzdir. Rukudan turganda Sami'allahu liman hamida deydi. Buxoriy rivoyat qilgan. Bunday qilish farz. Avvalgiga o'xshash rukudan turganda ikki qo'lini ko'taradi. Andin butun ustixon bo'g'imlari o'z o'rniga tushgudek qadar o'ra turdi. Bu farz. Va Robbana va lakal hamd deydi. Buxoriy rivoyat qilgan. Buningdan boshqa duolarim bor bo'lib, tafsilot uchun Payg'ambar alayhissalomning namoz o'qish shakli nomli asariga qarang. Yuqorqi duoni o'qimak har qanday holatda imomga iqtido qilgan chog'da o'xshashlab farz hisoblanadi. Chunki bu duo rukudan turganda o'qiladigan qiyom duosidir. Sami Allohu liman hamida bo'lsa, rukudan turganda o'qiladigan duodir. Yuqorida aytganimizdek, uzunlik jihatda rukudan keyingi turish miqdori rukuning miqdori bilan teng bo'ladi. Ondan Allohu akbar deb sajdaga boradi. Allohu akbar deyish farz. Allohu akbar deb takbir aytganda ba'zida qo'llarni ko'taradi. Eskartish, rukudan turib ikki qo'lni ko'tarish mutawatir darajadagi hadis bo'lib, sajdaga berishdan burun yana qo'llarni ko'tarish haqidagi hadislarning ko'pchilik olimlar ya zaif, ya amaldan qolgan deb qo'llamaydi. Sajdaga borganda qo'llarni ikki tizdan burun yerga qo'yish. Diqqat! Bu jihatda ulamolar ixtiloflashgan. İki tizni ikki qo'ldan burun qo'yish to'g'riliqmi sahih hadis kelgan. Shunga sajdaga borganda ikki qo'lini avval yerga qo'yg'uvchilarning ikki tizini avval yerga qo'yg'uvchilarning ayblashiga bo'lmaydi. Shundaqla ikki tizini avval yerga qo'yg'uvchilarning ikki qo'lini avval yerga qo'yg'uvchilarning ayblashiga bo'lmaydi. Ondan ikki tizidan avval ikki qo'lini yerga qo'ygan holatda sajdaga boradi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shunday qiladi. Eskartish, bu vaqtda kelgan hadisni bir turkum ulamolar to'g'ri emas deb qaragan. Ammo ikkili taraf bir-birini ayblab azg'unga yoki jahilga chiqarmagan. Shunga xalqning o'ziga o'xshamoqlarni ayblashga yoki nafratlanishiga yo'l yo'q. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam sajda qilganda tugi cho'kkandek cho'kishdan cheklagan. Chunki tugi yerga yotganda avval tizini yerga qo'ydi. Eskartish, buyuk sunnat peshvolaridan Alloma Abdul Aziz ibn Baz va Muhammad Salih ibn Usaymin qatorliqlar maqola fatvolarida ikki tizini ikki qo'lini avval yerga qo'yishning sunnat ekanligini bayon qilib, buni qo'llaydigan naqliy va aqliy dalillarni o'tirib qo'ygan. Bu risolamiz Rasulullah'dek namoz o'qishni o'rgatadigan risolamizning qisqa nusxasi bo'lib, bu risolaning tafsiliy nusxasini o'zingizlarga sungan chog'da bu vaqtdagi dalillarni bir-birlab o'tirib qo'yamiz inshaalloh. Jumladan yuqorqi sunnat peshvolari tugini inson bilan solishtirganda uning ikki oldi puti insonning ikki qo'li barobarda keladi. Tugining yotadiganda boshda ikki tizni yerga qo'yishi insonning sajdaga borganda ikki qo'lini yerga qo'yishi o'xshaydi deb sahih hadisdan ikki tizni avval yerga qo'yishga dalil kelgan. Sajdada ikki qo'l tayanib turdi va alqonlarni yerga qo'ydi. Bu farz. Qo'llarning barmoqlarini echib olmasdan jutlab turdi. Qo'llarning barmoqlari qiblaga qaratiladi. Qo'llarni ikki mo'rining udulida tutadi. Qo'llarni ba'zida quloqining udulida tutadi. Jaynaklarini yerga chaplab olmay, yerdan ko'tarib tutadi. Bu farz. İp qo'lini jayniki bilan qo'shib yerga chaplab olgandek, yerga chaplab olishga bo'lmaydi. Burun va peshona sajdaga tegishib turadi. Bu farz. Ikki tiz yerga tegib turadi. Bu farz. Putning barmoqlarini o'xshashi yerga chaplab turadi. Putni tik tutadi. Bu va yuqoriqilarning hammasi farz. Put barmoqlarining uchini qibla qaratgan holatda yerga chaplab turadi. Ikki o'shqining ich tarafini bir-biriga chaplab tutadi. Sajdani kamil qilish. Namoz o'qishning sajdani kamil qilishi farz.
Secde qilgan a'zolarning hammasiga o'xshash holatda tayinadi. Bu a'zolar peshona bilan burun, ikki qo'l, ikki tiz va barmoqlardan iborat. Kimki mushkul holatda muqim turib sajdani kamil qilsa, sajdani mukammal qilgan bo'ladi. Sajdani mukammal qilish farzdir. Sajdada 3 qatim yoki 3 qatimdan ortiq Subhana robbiyal a'la deydi. Sajdada duoni ko'p qilish mustahab, afzal. Chunki sajdada duoning ijobat bo'lgan joyidir. Sajdaning uzunlik miqdori rukuning uzunlik miqdoriga yaqin bo'ladi. Bevosita yerga yoki kiyim, kigiz gilam, silincha yoki buning o'xshash narsalarning ustiga sajda qilish durust. Sajdada Qur'on o'qish cheklanadi. Ikki sajda orasida o'ltirish. Sajdani beshini ko'tarib Allohu akbar deydi. Bundaq deyish farz. Ba'zida ikki qo'lini ko'taradi. Ondan bütün ustixon buyumlari o'z joyiga tushgandek holatda o'ltiradi. Sol putini yerga yeyib, sol putining ustida o'ltiradi. O'ng putini tik tutadi. O'ng putining barmoqlarini qiblaga qaratadi. Ba'zida o'shqning ustida o'ltirishga bo'ladi. Bu xil holatda o'ltirib, Allohummag'firli, varhamni, vajburni, varfa'ni, vahdini, varzuqni, va'afini, varzuqni deydi. Ravahu Abu Davud ve Tirmizi ve Ibn Majah ve Hakim. Halisa mundaq deydi. Rabbighfirli. Ravahu Ibn Majah ve Ahmed. Eskertish. Ulamalarning bir turkumi, jumladan Allama Ibn Baz, Ibn Usaymin, Salih al-Fawzan ve Hanbali ulamaları ikki sajda orasida o'ltirishda Rabbighfirlini bir qatim deyish farz deb qaraydi. Chunki Rasululloh namozni meni ko'rgandek o'qinglar deb buyurgan. Buxoriy ve Darimi. Namozni Rasulullah'dek o'qish farz bo'lib, Rasululloh ikki sajda orasidagi o'ltirishda Rabbighfirli deydi. Bu vajdan bundaq deyish farz hisoblangan. Bu o'ltirishning uzunligi sajdaga yaqinlashganlik darajada bo'ladi. Ondan Allohu akbar deb ikkinchi sajdaga boradi. Bu farz. Ba'zi bu takbir bilan birlikda qo'llarini ko'taradi. Ikkinchi sajdani qiladi. Bu farz hisoblanadi. Ikkinchi sajdani birinchi sajdaga o'xshash qiladi. İkinci secdeden keyinki aram elish o'ltirish. İkinci rekatning 5'ini ko'tarib, ikinci rekatga turishdan avval Allohu akbar deydi. Bu farz. Ba'zida qo'llarini ko'taradi. İkinci rekatga qo'pishdan avval bütün ustixonlari joyiga tushguncha qadar sol puti ustida o'ltiradi. İkinci rekat. Ondan xamir yo'rgan kishining mushtini tukkaniga o'xshash tuyulgan ikki mushtiga tayinib ikinci rekatga turadi. Bu farz. İkinci rekatga birinchi rekatda qolganning aynini qiladi. Biroq ikkinchi rekatda birinchi rekatda sura Fatihadan burun o'qilgan iftitah duosi o'qilmaydi. İkinci rekatni birinchi rekatga qaraganda bir oz qisqa qiladi. Birinchi tashahhud uchun o'ltirish. İkinci rekatni tugatgandan keyin tashahhudda o'ltiradi. Tashahhudda o'ltirish farz. Tashahhudda o'ltirganda ikki sajda orasida o'ltirgandek o'ng putini tiklab barmoqlarini qiblaga qaratib, so'l putini besib o'ltiradi. Biroq bu chaqda o'shiqlarning ustida o'ltirishi durust emas. O'ng qo'lini o'ng yo'tisi bilan o'ng tizining ustiga qo'ydi. O'ng qo'lining jaynikini yo'tisidan yiroq olmasdan yo'tisining ustiga qo'ydi. So'l qo'lini so'l yo'tisi bilan so'l tizining ustiga qo'ydi. Qo'liga tayinib, bo'libmi so'l qo'liga tayinib o'ltirishi durust emas. O'ng qo'lining ko'rsatkich barmoqini midirtish va midirtayotgan barmoq qarash. Ko'rsatkich barmoqidan boshqa barmoqlarning hammasini yumadi. Ba'zida boshqa qolgan ikki barmoqi yumuq holatda bosh barmoqini o'ttir barmoqqa qo'ydi. Ba'zida bosh barmoq bilan o'ttir barmoqning uchini birlashtirib chambar holatiga keltirdi. Ishorat barmoqi bilan qibla tarafini ko'rsatib bildirdi. Bu holatda bosh barmoqqa qaraydi. Tashahhudning boshdan oyoqgacha ishorat barmoqini harakatlantirib duo qiladi. So'l qo'lining ishorat barmoqi bilan ishorat qilishga bo'lmaydi. Yuqoriqilarning hammasini hamma tashahhudda qiladi. Tashahhud duosi va tashahhuddan keyingi duolar. Tashahhudda o'ltirish farz. Tashahhudda o'ltirishni unutgan kishi sahvanlik sajdasi qiladi. Tashahhud duosi maxfiy o'qiladi. Tashahhud duosi mundaq: At-tahiyyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu. Assalomu alayka ayyuhan nabiyyu va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alayna va ala ibadillahis solihin. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رواه البخاري ومسلم. Tashahhud duosidan keyin
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ge mundaq durud ve salam yollanır. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ravahul Bukhari ve Müslim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ge kılınılan durud salamni yuqarqıdınmı qısqa qılmaqçı bolsa, yuqarqının ornuğa mundaq deydi. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ve barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Revahu en-Nisai. Bundan keyin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bundan keyin okulan dualardan halığını okusu buludu. 3. ve 4. rekatlar. Namaz 3 yoki 4 rekatlik bolsa, birinci teşahhuddan keyin Allahu ekber deb turdu. Bu farz. Tekbirini o'ttirgan holatida sunnatdir. Tekbir aytganda ba'zida qo'llarini ko'taradi. Ondan 3. rekatga turadi. Bu va bundan keyingi rekatlarga turmoqmi namozning farzlaridan hisoblanadi. O'xshashla 4. rekatga turmoqchi bo'lgandimi yuqorqilab qiladi. Biroq 4. rekatga turishdan avval bütün ustixon bo'g'imlari joyiga tushgudek qadar so'l putning ustida ravus o'ltiradi. Ondan 2. rekatdan turgandagi o'xshash qo'llari bilan yerga tayanib turib o'ri bo'ladi. Bir rekatdan yana bir rekatga turishda qo'li tayanib turish yoki tayanmay turishda kamchilik bor. Tayanmay tura oladiganlar tayanmayla turdi. Badani ojizlab qolgan kasal, og'riq yoki qarib mag'durlanib ketganlar albatta qo'li bilan tayanib turadi. Ondan 3. va 4. rekatda sura Fatiha o'qiydi. Bu farz. 3. va 4. rekatda sura Fatihadan keyin ba'zi bir oyat yoki bir oyatdan jiqroq oyat o'qiydi. Bala ve musibet devrede o'qiladigan qunut duosi va bu duo o'qiladigan joy. Musulmonlarning beshiga kelgan bala va musibet sababli bala qazoga uchragan musulmonlarga duo o'qish sunnatdir. Namozdagi qunut duosi o'qiladigan joy rukudan turgandan keyin Rabbana va lakal hamd degandan keyin o'r turgan holda o'qiladi. Qunut duosi uchun muayyan duo yo'q. Aksiya musulmonlarning beshiga kelgan balaga uyg'un holatda duo qiladi. Bu duoda ikki qo'lini ko'taradi. Imom bo'lsa oshkora duo qiladi. İmamның arkasıdagilar imamның duosiga amin deydi. İmam duosini tugatgandan keyin Allohu akbar deb takbir o'qib sajdaga boradi. Vitr namozidagi qunut duosi va uning shakli. Vitr namozidagi qunut duosiga kelsak, bu duoni ba'zi o'qish sunnat. Bala ve musibet devredeki qunut duasının aksice, vitr namazidagi qunut duası rukuga berishdan avval o'qiladi. Vitrning qunutida bunu duan o'qiydi. Allohumma hdini fi man hadayt ve afini fi man afayt ve tawallani fi man tawallayt ve barik li fi ma a'tayt ve qini sharra ma qadayt fe inneke taqdi ve la yuqda aleyk وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت لا منجا منك إلا إليك. Ravahi İbn Huzeyme. Ma'nisi: Ey Allah'ım, özün hidayet kılan kişilerin arasında benim hidayet kılgın. Özün salamet bergen kişilerin arasında bana salamet bergen. Özün dost tutkanlarının arasında benim dost tutkan. Bana bergenlerini bereket kılgın. Hakkımdaki yamanlıklardan beni kovduğun. Çünkü sen hüküm kılasan, hiç kimsenin üstünden hüküm çıkarılmaydı. Cezmenki sen dost tutkanlar asla harp olmaydı. Sen düşman tutkanlar asla ezil olmaydı. Ey Rabbim, sen ulug' ve alisen. Senin azabından kurtuluş fakatla sana layık revişte ibadet kılış bilen buludu. İmam İbn Huzeyme rivayet kılan sahih hadis. Bu duanı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem üyetkili üçün sahabelerinin okuganlığını ispatlanganlığı üçün bu duanı okumak durus buludu. Vitr namazının kunutuğa ait malumatlar muş yerde yaklaştı. Ondan rukuga baradi. Başta iniq bayon qilganimizdek 2 qatim sajda qiladi. Oxirgi tashahhud va tavarruk o'tirish. Ondan oxirgi tashahhud uchun o'ltiradi. Birinchi tashahhudda qanday qilgan bo'lsa, bu tashahhudni shuni qiladi. Biroq oxirgi tashahhudda o'ltirganda so'l putini o'ng putining qochiq ostidan o'tkazib o'ltiradi.
O'ng putini tiklab o'ltiradi. Ba'zida o'ng putini yeyib o'ltirishi durust. Sol qo'lini sol tizini qoplagudek shaklda tiz va yo'ti ustiga qo'yib, shu qo'liga tayanib o'ltiradi. Oxirgi tashahhudda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga durud salom yo'llash namoz o'qish uchun farz hisoblanadi. Tashahhud duosi va payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga durud salom o'qigandan keyin 4 narsadan panoh tilab bundoq duo qiladi. اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. رواه أبو داود وأحمد. Duada kelgan hayotlik fitnesi inson hayotida dunyoviy shahvatlar bilan sinalishdir. O'lim fitnesi, qabr fitnesi va ikki farishtadan so'roqqa tortilishdir. Masih Dajjalning fitnesi Dajjal ko'radigan odatdan tashqari holatlar sababli nurg'unlagan kishilar shu sababli ezib ketadigan va Dajjalning ilohlik da'vosiga insonlarning ovoz qo'shishidir. Salomdan ilgirki duo. Ondan o'zi uchun Qur'on va sunnatda kelgan duolarni o'qiydi. Bu vaqtdagi duolar bek ko'p. Agar bu vaqtda Qur'on sunnatdagi duolardan hech nimani bilmasa, o'ziga oson to'xtaydigan shaklda ham diniga, ham dunyosiga foydali duolar bilan duo qiladi. Salom va salom berish shakllari. Ondan o'ng mag'zini oqliqi orqasidan qaraganlarga ko'ringidek shaklda o'ng tarafga salom beradi. Ondan sol mag'zining oqliqi orqasidan qaraganlarga ko'ringidek shaklda sol tarafga salom beradi. İmam salom berganda ovozini ko'taradi. Salomning natijalagan shakli bo'lib, bu tövəndikçe. Birinchi xil shakli o'ng tarafiga Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Sol tarafiga Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. İkinci xil shakli o'ng tarafiga Assalomu alaykum va rahmatulloh. Sol tarafiga Assalomu alaykum va rahmatulloh. Üçüncü xil shakli o'ng tarafiga Assalomu alaykum va rahmatulloh. Sol tarafiga Assalomu alaykum. Dördüncü xil shakli beshini o'ng tarafga og'zini burab Assalomu alaykum deyish. Ya'ni o'ng tarafiga salom berish. Ey musulmon qarindishim, mana bu mening qo'limdan kelishicha payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning namoz o'qish shaklidan eng ixchamlab sen ba'ayni Rasulullohni ko'rib turayotgandek shaklda o'rganadigan qilib tayyorlagan bilimlardir. Namozni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam sana o'rgatgani bo'yicha u zotga o'xshash o'qisang, Alloh taoloning bu namozini qabul qilishidan umidman. Chunki sen namozni payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdek o'qish orqali payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sallu kama ra'aytumuni usalli namozni mening o'qiganimni ko'rgandek menga o'xshash o'qinglar degan buyruqqa itoat qilgan bo'lasizlar. Buningdan keyin sening namozga qalbing bilan hozir bo'lishing va namozni xushu bilan o'qishing kerak bo'ladi. Chunki bandaning Allohning huzurida turishga eng buyuk g'oyasi namozni xushu bilan o'qishidir. Sana aytilayotgan xushu payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan o'rnak olishingga bog'liq. Namozda xushuni qanchalik darajada hosil qilsang, Allohning buni oyatda aytilgan natijani shunchalik darajada qo'lga keltiradigan bo'lasan. Innas-solata tanha anil fahsha'i val munkar. Şübhəsizki, namaz insonni har turli hayosizlikdan va yomonlikdan tutadi. Suratul Ankabut minal aya 45. Oxirgi so'z Alloh taolaning namoz va boshqa ibodatlarimizni qabul qilishini, na mol, na bola-chaqa hech qanday foyda bermaydigan qiyomat kunida namozlarimizning savobini biz uchun saqlashini tilaymiz. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: La yanfa'u malun va la banun illa man atallohi biqalbin salim. Bu kuni hech kishiga mol va o'g'illar foyda yetkazolmaydi. Faqat Allohning dargohiga pok qalb bilan munofiqlik va fosiqlikdan yiroq qalb bilan kelgan odamga foyda yetkaziladi. Suratul Shuara al-aya 88. Yuqorqi risolani buyuk hadis olimi Muhammad Nasiruddin Albani rahimahulloh o'zi yozgan Takbirdan salomgacha va ayni sen ko'rib turganingdek Rasulullohning namozi nomli kitobidan o'zi ixchamlashtirdi. Alloh bu zotga rahmat qilsin.